Buni davleniyasi juda ham baland. Tushirib qo'yib, keyin e'lon qilmasam, aniq davleniyangiz ko'tarilib ketadi. Depal S07 2025-yil 22 ming probegida deyarli yangi mashina. Full pozitsiyasidan ekan. Bular kraskalari top-toza deyaptilar. Bemalol o'zingiz uchun tekshirib olsangiz bo'ladi. Beskulchoy dostiqlari, 360 kameralari, panorama tomlari, head-up displeylargacha boridan, eng fullidan, bilasizku bu gibrid bo'ladi. Bezramishni oynalargacha, ko'rinishi cheklab bergan hududlarni ko'rsatib beradigan zonalargacha bor. Xullas, mashinaga shundoq o'tirishingiz bilan tormozi bitta bo'lsa, monitorlar shundoq aqlli-ku sizga qarab beradi. Bitta like bosib qo'ying. Bosing, like bosing, ayamasdan bosing. Sababi neobijniy kontentlarning narxini juda ham qulay qilib tushirib qo'yamiz. Xullas, davleniyasi kelganda baland edi. Bitta yonboshidan ko'rsancha olamiz. 2 minutda davleniyasi tushib, joyiga kelib qoladi. Nech pul deb o'yladingiz? Bitta like bosib turing-da. Salonda 350 million so'm sotiladigan Depal S07 ni men siz uchun chotki narxga 24 ming 900 ga topib qo'ydim. Bosib o'rsangiz bo'ladi.